Xurram bu tumorlarni deb esdan og'yapti. Xurram xonimni hech qanday tumor himoya qila olmaydi. Uni faqat Sulton Sulaymon himoya qilishi mumkin. Bas qil! Darhol uzr so'ra Xurramdan. Uzr so'ra dedim. Afv eting. Xurram bir xanjar, hukmdorim. Sizga va sulolamizga sanchigan. Tilingga erk berma. Seni yaxshi ko'rganim, aytgan hamma gaplaringga chidayman degani emas. Bu gapni o'zingga olma, Xurram. Bu oilaviy muammo. Xurram ham oilamiz a'zosi, volidam. Siz qabul qilasizmi, yo'qmi? Hech kim o'zgartirolmaydi buni. Yaxshi ko'rmasa ko'rmas. Men seni sevaman, shuni o'zi yetarli. Qo'y ularni valdirayverishsin. Xurram bu tumorlarni deb esdan og'yapti. Xurram xonimni hech qanday tumor himoya qila olmaydi. Uni faqat Sulton Sulaymon himoya qilishi mumkin. Bas qil! Darhol uzr so'ra Xurramdan. Uzr so'ra dedim. Afv eting. Xurram bir xanjar, hukmdorim. Sizga va sulolamizga sanchigan. Tilingga erk berma. Seni yaxshi ko'rganim, aytgan hamma gaplaringga chidayman degani emas. Bu gapni o'zingga olma, Xurram. Bu oilaviy muammo. Xurram ham oilamiz a'zosi, volidam. Siz qabul qilasizmi, yo'qmi? Hech kim o'zgartirolmaydi buni. Yaxshi ko'rmasa ko'rmas. Men seni sevaman, shuni o'zi yetarli. Qo'y ularni valdirayverishsin.